Assalomu alaykum, parvozlar, yaxshimisizlar? Mana jo'jalarimiz yana yo'l yuradigan bo'lib qolishdi mana. Mana jonivor. Sotuvda jo'jalarimiz. Kelishtirib beriladi. Birovni ko'nglini ortadigan qilib bermaymiz inshaalloh. Mana jonivorlar. Mana yaqinroqdan olib ko'rsataman. Mana. Sal to'polonchiroq. Mana jonivorlar. Kampar mana hammasi. Parlari kam. Mana. Oyoqlari hammasiniki jo'xori oyoq bo'lib chiqqan mana. Hozirda mana kichkina qirra. Oyoqlari qirrali bo'lib chiqqan. Yaqinroqdan olib oyog'ini ko'rsataman hozir. Mana. Oyoqlari qirrali. Mana jonivor. Hammasi chiroyli mana. Bu yerda 11 ta jo'ja bor. 11 ta jo'ja. Ko'ringlar. Joni sog' bo'lsin. Juda ham baland bo'lmaydi. Shu 4,5 kilolik xo'roz bo'ladi-da. Ja unaqa bir xillarga o'xshab 6 kilo, 7 kilo demayman. 4,5 kilolik xo'rozlar chiqadi shulardan. Jonivorlar. Mana. Qiziqqanlarga hozir otasini ham kanalga tashlab qo'yaman. Otasini ham kanalda o'zi videosi bor. Oq xo'roz. Oppoq. Otasini ham tashlab qo'yaman. Joninglar sog' bo'lsin.